23 yanvar kuni O'zbekistonda kutilayotgan ob-havo haqida ma'lumot beramiz. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin, aynan sizning viloyatingizda qanday ob-havo bo'lishini bilishni istasangiz, bor yo'q video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa sizni har kunlik ob-havo ma'lumoti bilan tanishtirib o'tamiz. Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi, harorat 4-6 derece iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikası ve Xorazm viloyatida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin. Harorat 10-15 derece sovuqni tashkil etadi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat 3 derece sovuq, 2 derece iliq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Sirdaryo va Jizzax viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat 3-8 derece iliq bo'ladi. Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat 3-8 derece iliqni tashkil etadi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat 0-5 derece iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, ba'zi joylarda qor yog'adi. Harorat 5-10 derece sovuqni tashkil etadi.